vaziyetten kelib çıkan holda her bir sohanın mutaxassisi o'zini foydasını nazarda tutduğumuz mu, özlerini, versiyelerini de oldunca sürekliler kuyup. Yani siyasetçiler, hani siyasi tomonini, mesela bunu başka Xitoy bilen münasebetimizce yaxşı bo'lmagan hükümetler tomonidan qilib yerga tashlagan degan bo'ladi. Bir xillari şu Uhan'da virusologiya laboratoriyasi bor, kuchli katta ilmiy ishlar qilinadigan laboratoriya bor, u yerdan chiqarib olgan degan gaplar ham yuradi. Etim jarayonlar boshlanish boshida Sharqiy Osiyo qismlarida ko'p kuzatildi Xitoy. Yurda asosan Xitoy millatiga mansub bo'lgan odamlar yashardi. G'arbiy tomonlarda mana musulmonlar yashaydigan viloyatlardan o'zlaringiz bilasizmi, Sinjon Uyg'ur avtonom regioni Xitoyda. Bu endi musulmonlar bu Xitoylar bilan o'tadiganligini hammamiz bilamiz. Qandaydir bir to'qnashuvlar bo'lganida shu bilan bog'laganlar ham bo'ldi. Juda ko'p versiyalar bo'ldi, lekin bu yerda haqiqiy epidemiya jarayoni ketayotgandi. Olimlarning fikrlariga qaraganda ular hammasi shu tekshiruv ishlari olib borishgan, izlanish, ilmiy izlanishlar olib borishganda ularda genetik tuzilishlari o'sha Xitoydagi ko'rshapalaklar bilan kalamushlardan sal kattaroq, lekin zirhli, badan zirh bilan qoplangan, uni brain nosislar deb aytadi, zirhli kalamushlar deb aytamiz endi o'zbekchasiga qiladigan bo'lsak, ularning genetikasiga to'g'ri kelyapti. Endi bu yerda u hayvonlar, o'sha hayvonlar o'sha Uxandagi bozorda sotilgan ular. Ularni iste'mol qilishgan. Hozirgi biz kuzatayotgan epidemiya jarayoni eng katta epidemik potensialga ega bo'lgan kasal. Buni tagida yuqish mexanizmi osonligi bo'lyapti. Sababi bu havo tomchi yo'li bilan havo orqali o'tadigan bo'lganligi uchun hamma odam bir nafas oladi. Xolisa ovqatdi-yu, masalan bir kunda 3 marta yesa bo'ladi, lekin nafas olish bir minutda 16-18 marta odam nafas olishi baribir kerak. Shuning uchun tez tarqalishga bu sharoit yaratib berdi. Boshlanishi Xitoydagi mavsumiy grip, o'tkir respirator kasalliklar bilan bir xil paytda boshlanganligi uchun hali retrospektiv tekshirish paytida bu oldinroq boshlanganligi ma'lum bo'ldi. Noyabr oylarida bu haqiqatan o'zga xabar bergani dekabrda oxirida bo'lgandi. Shu bilan bir xil paytda kelib qoldi, ko'p ham e'tibor berishmadi deb o'ylayman Xitoydagi keyinchalik guruhli birdaniga katta kasallik bo'lib uni virusi laboratoriya sharoitida alohida ekanligi aniqlangandan keyin katta masshtabli ishlar boshlandi. Endi biz bilamiz, mana epidemiya jarayonida o'zini rivojlanish qonuniyatlari bor. Mana agar biz epidemiya jarayonida o'zi rivojlanib ketayotgan paytda tomoshabin nisbatida qarab turadigan bo'lsak ham, hech bo'lmasa bir 30% odam shu kasallikdan uchrashganda odamlarda qonida unga qarshi antitelalar deymiz, raddi balolar paydo bo'ladi. Keyin hali mikrob hech narsa qila olmay qoladi, aylana olmay qoladi odamlar ichidan. Mana Xitoyda 1.5 milliard o'rtacha bir odam bor deb o'ylaydigan bo'lsak, hech bo'lmasa 500 million odam bu bilan virus bilan kontaktga kirgan bo'lgan paytda epidemiya o'zini to'xtatib qolardi. Lekin mana hozirgi paytda Xitoyda 80 mingdan sal ko'proq odam kasallandi. Bu bilan bu degani Xitoyda qilingan ishlar juda katta, hali o'rgansa bo'ladigan yaxshi tajriba bo'ldi. Juda ham qattiq karantin tadbirlari o'sha yerda o'tkazildi. Mana biz hozir o'sha Xitoyda ilg'or tajribasini o'rgangan holda endi boshqa davlatlarda unchalik qilinmadi. Mana biz o'sha tadbirlarni mana qildik. Bizni strategiyamiz, men o'ylayman, to'g'ri. Men o'zim harbiy epidemiologman, karantin masalalari bo'yicha oldindan nazariy bo'lsa ham mana bularni ko'rganmiz. O'zbekiston bu virusga qarshi qanday kurash olib boryapti? Chora-tadbirlarning amalga oshirilishini birgalikda kuzatamiz. Xotirjam vazirligida monitoring xizmati mavjud. Mana shu monitoring xizmati tomonidan butun dunyoda yuzaga kelayotgan mana shu koronavirus bilan bog'liq vaziyat o'rganib chiqildi. Bu tadbirlar aynan o'tgan yilning dekabr oyidan boshlandi. Mana shu dekabr oyining oxirgi kunlarida demak Xitoy davlatida demak bu virus kasalligi chiqqan bo'lsa,
aynan mana shu kasallik agarda dunyoni boshqa davlatlariga tarqalsa nima bo'ladi? Yoki respublikamiz hududiga kirib kelsa qanday vaziyatlar kuzatilishi mumkin? Bunda biz qanday tadbirlarni amalga oshirishimiz kerak? Mana shu rejalar aynan o'tgan yilning o'sha oxirgi kunlarida rejalashtirilgan edi. Biz aynı damlarda Bektemir tumanida joylashgan Sharq postidamiz va bu yerda karantin boshlangandan buyon avtomobillar dezinfeksiya qilinmoqda. Shu bilan birgalikda salondagi barcha yo'lovchilarga va haydovchilarga bepul niqob tarqatilyapti. Jarayonni birgalikda kuzatamiz. Shahar sanitariya epidemiologik asoschilik markazining dezinfeksiya bo'limi xodimlari va Bektemir tuman sanitariya epidemiologik asoschilik markazining dezinfeksiya bo'limi xodimlari bilan kunda-tun, ya'ni 24 soat davomida o'tuvchi, Toshkent shahriga kirib keluvchi va chiqib ketuvchi mashinalarda dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Mashinalarning tashqi tomoni ham va ichki tomonida ham dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Qola bersa, Bektemir tuman sanitariya epidemiologik asoschilik markazining vrach epidemiologi tomonidan o'tib ketayotgan va kirib kelayotgan yo'lovchilardan epid anamnez so'ralmoqda. Ya'ni tana haroratining bor yoki yo'qligi, quruq yo'tal yoki bor yo'qligi, tomoqda og'riq bor yoki yo'qligi, shahardan tashqariga chiqqanmi yoki yo'qmi, Toshkent shahriga chet eldan kirib kelgan fuqarolar uyida bormi yoki yo'qmi, yoki qo'shnilari bilan ishxonasida birga muloqotda bo'lganmi yo'qmi. Bu haqida batafsil epidemiologik anamnez surishtirilyapti. Agar epidemiologik anamnezda shu yuqorida keltirilgan koronavirus infeksiyasining belgilari uchrasa yoki uyidan kimdir chet eldan kelgan bo'lsa, laboratoriya xodimi tomonidan burundan surtma olinadi va Toshkent shahar sanitariya epidemiologik asoschilik markazida tashkil etilgan virusologiya laboratoriyasiga analiz namunasi topshiriladi. Mana tuman hokimi tomonidan va u yerda bevosita ishlovchi xodimlar tomonidan bugun kirib kelayotgan fuqaroga, fuqarolarga va chiqib ketayotgan fuqarolarga niqob tarqatilmoqda. Kunda dunyoda tarqalib borayotgan koronavirus oldini olish maqsadida yoshlar kelajagimiz jamg'armasi Bektemir tuman filiali ham o'z tashabbusi bilan chiqdi. Bunda imtiyozli kredit olgan yosh tadbirkorlarimiz tomonidan niqoblari ishlab chiqarildi. O'shani biz hozir Qo'yliq dehqon bozorida tarqatdik hamda Rohat postida tarqon qilmoqdamiz. Bizning shiorimiz virusni birgalikda yengamiz. Tuzilgan rejani keyingi bosqichlarida, demak, respublikada shtab tashkil etildi. Mana shu shtabda respublikamizdagi aholi va hududlarni muhofaza qilish funksiyasiga ega bo'lgan barcha vazirlik idoralarini, demak, rahbarlari, ularni o'sha mutaxassislardan iborat bo'ldi. Demak, shtabning asosiy vazifalari O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, ya'ni qo'shni davlatlarda, xorijiy mamlakatlarda bo'lgan o'sha fuqarolarni vatanga qaytarish ishlari amalga oshirildi. Jumladan Xitoy Respublikasidan fuqarolarimiz keltirildi, Janubiy Koreya Respublikasidan, Erondan, Italiyadan, Fransiyadan, demak mana shu bizning o'zimizning fuqarolarimiz, demak, respublikamizga olib kelindi. Hozirgi paytda shtab tomonidan Rossiya Federatsiyasidan fuqarolarimizni O'zbekistonga olib kelish bo'yicha tadbirlarni amalga oshirmoqda. Hozir Yevropada bo'layotgan vaziyatni ko'rib tursa, mana Italiyadagi, Ispaniyadagi, Portugaliyadagi, Germaniya, Fransiya, Buyuk Britaniyadagi bo'lgan mana u yerda juda jadallanib ketyapti. U yerdagi maktab butunlay boshqacha. Sanitariya epidemiologiya xizmatini u yerda bu jamoat tashkilotlariga o'xshagan tashkilotlarga rekomendatsiya beradigan bizda mana shu borligi bizga juda katta omil bo'lyapti bu yerda.
Mana eslerinizde bolsa İtalya'da bir katta epidemiya jarayonida bo'lib ketayotgan paytlarda men yopishmadi hech narsani. Mana barlar ishlab turdi, restoranlar, ko'ngilochar muassasalar hammasi ishlab turdi. Keyinchalik bo'lganda mana hozir juda qiyin bo'lyapti Italiyadagi biz hamkasblarimizga. Mana endi hozir mana Rossiya ham shu yerga o'zlarini kuchlar mana jo'natyapti. Kasallik ko'proq odamda immuniteti bilan bog'liq narsa 80%gacha mana Xitoyda bo'lgan kasalliklarda yengil qolganlari og'ir, o'rta og'ir, o'ta og'ir darajalarda o'tdi, o'lim bilan tugaganlar ham bo'ldi. Ular bir 5% atrofida bo'ldi shu kasallanganlar ichida. Bolalar umuman deyarli kasal bo'lmadi desak ham bo'laveradi. Barmoq bilan sanarli darajada bu bolalarda immunitet kuchliroq. Umumiy olganda bolalarda immunitet kuchliroq, ularda kasallantirish uchun hadiga tushadigan virus dozasi ko'proq bo'lishi kerak. Muloqotda ko'p bo'lgan bola bilan ko'p erkaklarni boshqa qilib virusni ko'p dozada berganligi uchun hali immunitetini teshib o'tib ketgan bolani u yerda bo'lishi mumkin. Agar umumiy oladigan bo'lsak, hali populyatsiya nimasida darajasida bolalarda immunitet kuchli, mana Xitoydagi ham bir ham past 0.01% atrofida kasal bo'lganlar. Bu individual voqealar, holatlar deb baholasa bo'ladi. Biz ayni damlarda poytaxtimizdagi birinchi son shahar klinik shifoxonasidamiz. Yodingizda bo'lsa, bu yer karantinga olinganda Turkiyadan kelgan fuqaroda koronavirusga bo'lgan shubha tufayli. Bu shifoxona ayni damda karantinga olingan va nazoratni birgalikda kuzatamiz. Hozirda poytaxtimiz hududida karantinga olingan tibbiyot birlashmalarida Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari ham tunu kun qo'riqlash ishlarini olib bormoqda. Bu yerdagi qo'shimcha favqulodda holatlar yuzaga kelmasligini oldini olish maqsadida hamkorlikda, ya'niki Mudofaa vazirligi, Milliy gvardiya, Ichki ishlar vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari 24 soat davomida mana shu yerda qo'riqlash ishlarini amalga oshirmoqda. Jumladan bugun mana poytaxtimizning Shohontohur tumani 1 sonli klinik shifoxonasida ham favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, Toshkent shahar boshqarmasining bir guruh xodimlari qo'riqlash xizmatini olib borish jarayonini amalga oshirishmoqda. Karantinga olingan fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlash maqsadida xizmat olib bormoqdamiz. Aholining tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash maqsadida xizmatlarimizni tashkillashtirganmiz. Biz buning uchun hech qanday narsadan qo'rqmasdan har qanday vaziyatda ham kechayu kunduz xizmat olib borishga tayyormiz va buni uddasidan chiqamiz deb bemalol ayta olaman. Koronavirus birinchi bo'lib o'pkani zararlaydi. Shuning uchun shifokorlar ko'proq suv ichishni, gigiyenaga amal qilishni va albatta uyda qolishni tavsiya etishmoqda. Bu kasallikni boshqa kasalliklardan farqli o'laroq, masalan, mana grippni olamiz, boshqa respiratoriy infeksiyalar, ularda asosan nafas yo'lining yuqori qismlarida joylashadi virus. O'shaning uchun masalan, gripp bo'lgan paytimizda chuchkuramiz, aksiramiz, burnimizdan suv oqadi, rinoreya deb biz aytamiz. Buyerdan keyin yo'tal bo'ladi, yo'talda tepa qismlarda bo'ladi, tomoq og'riydi. Bu kasallik bunaqa hisoblab bo'lmaydi. Sababi bu kasallikni chaqiradigan bu koronavirus nafas yo'llarining chuqur joylarini yaxshi ko'radi. O'sha yerda joylashishdi. O'shaning uchun o'pkaga yetib borishga harakat qiladi, o'pka to'qimasiga. Traxeyadan o'tib, bronxlardan o'tib, o'pka to'qimasi alveolar deymiz. O'shalarda zararlaydi-da, zararlagan paytda o'sha yerda yallig'lanish bo'ladi-da, xuddi o'pka suv to'lib qolgandek bo'lib qoladi. Buni hali pnevmoniya deb aytamiz. O'shaning uchun mana Xitoydagi hamkasblarimiz shu kasallikni tashxis qo'yishida juda keng ko'lamda rentgenologik tekshiruvlarda ham yo'lga qo'yishib, rentgenda qo'yib pnevmoniya bormi? Bu birlamchi pnevmoniya beradi-da, shuning uchun chunki o'pkan chuqur joylarini nima qilgani uchun. Shuning uchun hozir biz mana foydalanadigan joyimiz ko'p bu yerda. O'shani o'pkagacha o'tkazib bormaslikdan yo'lni qilishimiz kerak. Biz tahorat qilamiz, to'g'rimi? Tahoratni amallari qanaqa? Birinchi og'izni chayqaymiz 3 marta, chayqab tashlab yoramiz. Bor tepa qismlarda turgan og'zim nafas yo'lining bir qismi chunki og'zimni nafas olamiz har zamonda. Uni chayqab tashlayoramiz. Burunda 3 marta oldin o'ng tomonga o'ng qo'l bilan suv berib, chap qo'l bilan tushirib yoramiz. Chap qo'lni ham 3 marta tushiramiz. Uni asosiy qismini tushirib yoramiz-da. Keyin qolganlarini og'izda doimo og'zimiz suv quyib ichib yuradigan bo'lsak, uni yutib yoramiz-da.
Öpke tamamen ötmedi, aşkazan'a çıkmadı. Aşkazan'da, aşkazan şirası deyimiz, onun terkibinde xilarit kislata var, salyan kislata deyimiz. O, avukatından bir yokuşan hazin bakıydı burada, parçalan biterdi joyda. Biz aynı damlarda Yakkasaroy tumanidagi askiya bozoridamiz ve bu yerde dezinfeksiyalovchi eritmani tayyorlash jarayonida turganligini ko'rmoqdamiz mutaxassislarni. Demak, jarayonni birgalikda kuzatib, bozorni dezinfeksiyalashda biz ham ishtirok etishimiz mumkin. Hozir kunda mana shu dezinfeksiya ishlarini olib boryapmiz. Mana shu bozorlarda odamlar gavjum bo'lgan joylarni dezinfeksiya İşlerini alıp varıp, o şeyleri zararsızlandırıyoruz. Adamlarca takvat işlerini alıp varıp, maske, perçetki tak işlerini hemen nazarat kılıp, teşhiri bulmaktayız. Bu işlerimiz her gün amelge koşturuladı, nöbet ve nöbet, iyi grupelerle bölüngen. Eğer dizinfeksiyon işlerini bana şu tarzda alıp varıladığını bulsak, biz kısa vakit içinde bana şu virüsten kurtulamız ve olduğun gibi bir havatır yaşayış imkaniyatı mevcut oladı. Karantin ilan kılıngenden son, mana şu karantin tadbirlarini respublikamızın o'sha barcha hududlarida qanday tashkil etilganligi, uni nazorati va uni ishini muvofiqlashtirish tadbirlari amalga oshirilmoqda. Jumladan respublikamizdagi mana shu katta-katta shaharlarimiz aynan barcha demak nazorat o'tish postlarida hozirgi kunda sanitar ishlov berish tadbirlari amalga oshirilmoqda. Ushbu tadbirlar aynan mana shu shahar hududiga boshqa tashqi hududdan kirib kelishni oldini olish va shahrimizda mavjud bo'lgan mana shu koronavirus kasalligini boshqa hududlarga tarqalishni oldini olishdan iborat. Shu o'rinda barchani qiynayotgan savol, karantin qachon tugaydi va biz odatiy hayot tarzimizga qachon qaytamiz? Bir narsa deyish qiyin. Endi kamida 3-4 hafta bu qiyinroq davr bo'ladi. Keyin mana havo jahon isib ketgandan keyin ancha yengillashadi. Vaziyatni o'zgarishiga qarab turib, situatsiyaning o'zgarishiga qarab turib biz kerakli adekvat tadbirlarni olib borishimiz kerak. Qancha bir hammamiz birimiz to'ldirib ishlasak, masalan, hozir mana o'zlarim ko'rib turibsizlar, doktorlardan hammasi og'ziga qarab qoldi. Doktorlar nima berganmiz, shuni qilish kerak. Men qilinyapti, lekin sholi ko'rmasi bo'lmaydi, baribir bir xil karantindan qochib ketyapti yo bo'lmasa vahimaga solyapti. Stress yomon narsa. Kasallik yana og'irlashtirishi mumkin bu yerda. Agar xotirjamlik bo'ladigan bo'lsa, kasallikni yarmini yengdik degani bu. Shuning uchun hammamiz xotirjam bo'lishimiz kerak. Biz koronavirusga qarshi birgalikda kurashamiz. Uyda qoling va uyda nimalar bilan mashg'ul ekanligingizni videoga olib, ekraningizda paydo bo'lgan telefon raqamining Telegram manziliga jo'nating. Biz oddiy reportaj ko'rsatuvida aynan sizni videoingizni e'tiboringizga havola etamiz. Uyda qoling. Yoshlar telekanalini tomosha qilishda davom eting.